Qur'oni Karimda ayollar haqida nozil bo'lgan sura qaysi? Loyiha bosh hamkori At-Taqvo kitoblar do'koni. Qur'oni Karimda ayollar haqida nozil bo'lgan sura qaysi? Ixlos surasi. Uchun sura. Ayollar. Bilmasam. Qaysi? Bilmadim. Haqida. Bu ma'lumotni avval eshitmagandim, lekin tavakkal qilib ko'raman, Niso surasi bo'lishi mumkin. Niso surasi. Bilmadim. Voy, bilmadim. Boshini o'rgatib yuboring. Qur'oni Karimda ayollar haqida nozil bo'lgan sura qaysi? Surasi 40-chi oyatmi? Shunaqa. Surasi o'zining ayollar haqida. Salomat bo'linglar, rahmat. Qur'oni Karimda ayollar haqida nozil bo'lgan sura qaysi? To'g'risi bilmadim. Mayli, o'zingiz bilib qo'ying, Niso surasi. Rahmat. Loyiha bosh hamkori At-Taqvo kitoblar do'koni. Qur'oni Karimda ayollar haqida nozil bo'lgan sura Niso surasi.